O'tgan safargi serial haqidagi videodan kelgan kitob serialar yig'ish allaqachon boshlab yuborgan bo'lsangiz kerak. Bugungi videoda umuman boshqa kitob seriyasi bilan tanishtiramiz. Assalomu alaykum hammaga. Mening ismim Mahin, Mahin Nursayidova. Video blogimga xush kelibsiz. Bugungi kitob seriyasi javonimdagi eng ko'p kitoblardan biri hisoblangan seriya desam ham bo'lar ekan. Seriyasi, seriyalar emas. Bugun bir dona seriyani ko'rsataman. Bu seriya dunyo bo'ylab juda mashhur seriya. Penguin nashriyotining Penguin Classics kitoblari mana ko'rib turganingizdek. Bu mashhurligiga eng birinchi sabab narxi. Narxi cho'ntakbop 6, ba'zida 5 dollar yoki ba'zida 7-8 dollar turadi. Bu sifati bilan o'zini solishtirsangiz juda ham yaxshi. Hozirgi kunda O'zbekiston kitoblari ham ancha-muncha qimmat bo'lib ketgan. Bitta-bitta ko'rib tanishtirib o'tamiz. Birinchisi Jean-Jacques Rousseau'nın The Social Contract kitobi. Bu kitob shu mutaxassisligim xalqaro munosabatlar bo'lgan sababli sotib olingan desam aldagan bo'laman, sotib olinmagan, balki sovg'a qilingan o'tkaylib. Keyingisi Plato Republic. Nima uchun aynan shu seriyada? Chunki shu seriyadagi tarjimasi ancha-muncha ishonchli va ko'pchilik shu seriyadagi tarjimasini sotib oladi. Undan keyingisi The Prince. Bu kitob tarjimasi bor. Adashmasam hukmdor deb tarjima qilingan. Undan keyingisi Meditations. Juda chiroyli muqovasi. Tarjimasi ham aynan shu seriyaniki sifatli va ishonchli. Undan keyingisi Adam Smith. Bu iqtisodchilar uchun desa ham bo'ladi. Menga sovg'a qilishgan bu kitobni. Eng oxirgisi Emil Zola. Mana bir dona shu nimada seriyada bir dona badiiy kitob bor ekan, Zola. Nima uchun aynan Zola? Chunki Zalyani ruschasini Toshkentdan topa olmadim. Ko'cha qidirib, yangisi kerak edi. Aynan shu Germinal kitobi. Shunchaki yo'q edi. Zakaz qildiraman desam ham, yo'q ekan. Shunchaki qayta nashrdan yaqin orada chiqmagan. O'zbekchada Hamal tarjimasi ostida chiqqan, lekin u ham anchadan beri nashrdan chiqmagan. Umuman shu sabab ingliz olishga, ya'ni menga savol qilishdi. Ingliz kesi menda bo'lishga sababchi bo'ldi. Zalyaligini birinchi sababi naturalistligi, ya'ni naturalizmda ijod qilishi, ikkinchisi esa Vincent Van Gogh bilan dialogidan keyin aynan shu kitobga qiziqib qolganman. Umuman bu seriya juda ham ajoyib. Qulay tomonlarini birinchisi bu uni formati bemalol sumkada olib yurishingiz mumkin, og'ir emas, yengil kitoblar mana. Ikkinchisi bu ko'zingizni og'ritmaydi, mana ichini ochib ko'rsataman. Uchinchisiga keladigan bo'lsak, boya aytganimdek, narxi cho'ntakbop. Yomon tarafiga keladigan bo'lsak, uchlari qayrilishni boshlaydi, sumkangizni olib yurganingizda va muqovasi urinib boshlaydi, qora joylari ozgina-ozgina ko'chishni boshlaydi. Bu uni yomon taraflari desa ham bo'ladi. Kitobda o'zi Penguin nashriyotining kitoblari xuddi GM mashinalariga o'xshaydi. Qaysir kitobi juda ham sifatli, qaysir seriyasi juda ham nozik, ya'ni uni usti shu darajada yuqori bo'ladi, qo'lingizga ushlashga ham qo'rqasiz. Shu nashriyot shunisi bilan ajralib turadi. Hozir-hozirdan endi usti yashil seriya ham chiqishi boshlabdi. Aynan bugun ko'rib qolgandim. 20-asr klassikasini o'zini ichiga olar ekan, sotib olsammi, yo'qmi deb ko'zim ostiga olib qo'ydim. Umuman agar chetdan kuzatsangiz, mana yana chet ellardan kuzatsangiz, sizda hech bo'lmasa bir dona kitob bo'lishi kerak. Penguin klassikasi. Qaysi kitob sizda bor? Umuman ko'rinishi sizga yoqdimi, yo'qmi? Agar O'zbekistonda ham cho'ntakbob bo'lganda narxlar olgan bo'lardinglarmi, yo'qmi? Izohlarda yozib qoldiringlar. Bu juda ham qiziq. Azob olishi va share qilishni unutmanglar. Keyingi videoda ko'rishguncha.